Yo, hammaga salom, do'stlar. Men sizlar bilan bugun Aviker. Xo'p, do'stlar, bu meni birinchi videoyim. Xo'sh, do'stlar, men o'rtog'imnikiga keldim. Xo'sh, hozir uning uyiga kiramiz. U o'ziga nom qo'ygan, uning ismi Fifo. Xo'p, do'stlar, u ahmoq ismini yozib qo'ymabdi, Stevligicha olib ketibdi. Bo'pti, do'stlar. Xo'p. Xo'sh, mana, do'stlar. FIFO! FIFO! Ha, nima deysan yana? Ha, FIFO. FIFO emas, necha marta aytdim. Avi deb chaqirur. Qalaysan, Avi? Ho, qalaysan, yaxshimisan? Men uyingga mehmonga keluvdim. Shunday shirin ovqatimizni buzdinglar. Ah. Keyin ovqatlanasan. Yo'q, men ustimga bu narsa kiyib chiqay, uyingni ko'rsat, bitta aylanib chiqay. Mayli. Eshiklarni ochib qo'y, keyin yopib qo'yarsan. Senga kiyim tayyorlab qo'ydim kelishing. Vau, do'stlar, bu yoqda Ko'r, xarita. Sariq seniki. Oo, jazur narsa bormi deyman. Bir. Oo. Men qarindoshmiz. Qoch, chiqsan. Ey, meni kiyimimni kiyding. Xo'p, san chiq, chiqsan. Kiyib ola. Kiyib olayin. Chiq. Urma. Minecraftda shunaqa qilinadi. Ha. Bir marta urinish uchun menga tushuntirish kerak. Bor, yo'qol. Kiyib olma, uyatsiz yo'qol. Xo'sh, do'stlar. Meni ko'k kiyimimni bo'shat. Ko'k kiyimimni bo'shat, xo'pmi? Nima balo? Bir soat narsa chiqyapti. Skelet kallasi kerak emas. Keyin qayergadir o'g'irlikka tushamiz. Xo'sh. Xo'sh, narsalarni kiyib olaman, bo'ldi. Xo'sh, uzr, do'stlar. Ovqatlanib o'tiribsanmi? Shoshma, men ham kiyinib chiqay. Ishtonimni ber qilichim bilan, tez. San nima? Manda emas, bitta qiliching manda. Cho'z qilichimni bu yerga. Ma. Ha. Xo'sh, men ozgina Burger. Rahmat. Men ozgina yotaman, xo'pmi? Ha, uxlab chiq. Bir soatdan. Abdurahmon. Voy, do'stlar, mazza uxladim o'zim. Xo'p. Xo'sh, mana buni nimaga tushunmadim. 4. Keyin uxlaymiz. Yo'q, hozir faqat yomg'ir yog'yapti. Nima? Sani kuz faslimi? O'zi bahor oyi boshlandi-yu. Ha? Jimib, jimib, baq. Jinni to'g'ri gapiray. Video ketyapti. Video. Meni yana ikkita qismim qani, sen o'g'irlading. Menda o'zi hech narsa yo'q. Sandiq bombosh, bunisi ham bombosh. Meni qidiryapsan. Urma! Hop, Tomi ketgan. sandiqda bor edi, Ma. nechta donadir. Mayli, do'stlar, kiyimni yechib qo'yaveramiz. Har bir ko'chaga chiqmayamiz. Xo'sh, mana shu yerda tursin. Mayli, hozir chiqaman men. Qornim ham ochib qoldi, tort yeyman, tort. Tort jon. Xo'sh. Xo'sh, mana do'stlar, oshxona. Yomg'ir sharros yog'yotibdi. Oo, ovqat. Xo'p. Mana kir mashina bo'lsa kerak. Xo'p. FIFO. Labbay. Yur, mana bu yerda eshik bor ekan-ku, to'ringda ano yemxonami nima sigirlar bor, birovga tegishli. Ha, reklama chiqib qolibdi, do'stlar. O'sha yerga kiramiz, bo'ptimi? Samashtidan ham turur. Bo'ldi. Shomningga, shom. Xo'p, boshingga bu narsa kiy, u bizning yuzimizdan topib qolsa keyin militsiyaga beradi. Shoshma. Qayerdadir o'zimni qoldirdim. Shoshma, shoshma. Ay, nega eshiging ochilmaydi? Xo'sh. Eshigim qulflangan. Xo'sh. Qochib tur, urib yuboraman bo'lmasa. Ammani. Bosh kiyimni qo'yib qo'ying mana buni, tushundingmi? Hop, men kiyib olaman. Mana. Bo'ldi, men tayyorman. Yuzimni qara, qara, ey, yuzimni, ey, haqiqiy o'g'irlar Qani, bo'ldik. qayerdasan, qayerda? To'xta, qilich olay, mana qilich. Men podvalga. Sen o'tirib tur. Podval bormi uyingda? Podval bor. Yo'q, ey, oxirgi marta kirganimda yo'q edi podval. Tur bu yoqqa. Do'stlar, podvalni qaranglar, podvalni. Podvalda lekin hech voqea ham yo'q. Podvalda lekin zo'r quribsan. Seni o'ldiraman, qo'lingni ko'tar. E, bolta olma. Bolta olma. Aloqatim yo'q. Kon nima qilasan? Mana qaranglar, olib qo'yganini teskarisini. Ovqat shirinligini. Qo'ling qo'l, a, basseynga tushib ketdim. Chiq. Qara, basseyndan sakrayman, sen sakrolmagandek. Oy. Bo'l, yur sekin, sekin. Mana o'tirib ol mana bunaqa. O'zima men cho'milayotguncha. E, bo'l, hozir kechqurun payti. Yo'q, yomg'ir payti. Tosh. Mana yo'q. To'xtab tur. Ey, o'tirib ol mana bunaqa. Bandaka qo'l. Eshikni katta qilma, eshikni ochib qo'yaylik. To'xta. Ey, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Mana buni buzding, ha. To'xta, qo'y. Yur, orqamdan yur. Mana orqamdan oldimga chiqib ketma. Yur, yur. Yur, ey, nima qilyapsan? Yur. Bo'ldi, sekin yuraman. Qochib tur. Egasi yo'q. Sen bu qo'ylarni tinchi. Qo'ylardan bir ikkitasini o'ldir. Nima qilayotgan? Bu yoqqa kellaring, sigirlar. Va a a. Na. Na, na. Bo'ldi, yur, qochdik. Kameradan ko'rib qolishi mumkin. Yugur. Ha, agar oqshom o'g'irladilaring, bu yoqqa kellaring. Yop, yop, yop. Yop, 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 yop. Ah, meni urib yubording, ariqqa tushirding. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. U bizdan shubha qilmaydi. Tezroq kiyimni yashir. Hozir kelishi mumkin. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi ovqat yeb o'tirganday bo'l. Ah, to'xta, u menga telefon qilyapti. Chunki do'stimda. Xo'sh, alo, nima? Sanariga bitta o'g'ri kirib ketdi, ikkita ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim, nima edi? Ha, ular mani sigirni o'ldirib ketishdi. Ah, nima? Uzr, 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 uzr. Xo'p, uzr. So'rayman. Xo'p, mayli, mayli, mayli. Unaqa yopma, yopma, yopma. Yopma, buzib tashla. Bizni uyimizni hech kim ko'rishi kerak emas. To'xta. Mana shu yunglarni menga ber. Buzma, buzma, buzma. Buzma. Man senga yung. Sal qoldi oynani sindirib yuborishimga. Ma yung yana bitta. Ok. Kim senga? Men bularni podvalga qo'yib chiqaman, maylimi? Meni yana uchta yungim bor, kel bu yoqqa. Yo'q, o'zing o'tirib tursin, xo'pmi? Podval qalbi zo'r qurganini, podvali, podvali. Hozir bunaqa qilsak, holati chiqib qoladi. Mana shu basseyndan sakramasam men o'zim emas. Bitta uchta donamidi, do'stlar. Sakra olmayapman, yo'q. Xo'sh. Mayli, yur. Yura qol. Shoshma, shoshma, shoshma. Bo'l. Ay-yay-yay. Yoqqa chiq. Shoshma, men. Yomg'ir ham yog'ib yubordi. Quyosh ham chiqmadi. Yur, qishloqqa borib kelamiz. Qishloqqa Ha, mayli, yur. Xo'p. Hozir, do'stlar, men qishloqqa borib bo'lganimizdan keyin ko'rsataman videoni. Xo'p, do'stlar, mana biz qishloqqa kelib oldik. Faqat kreativ rejimda uchib keldik. Men o'zimga uy qildim, do'stlar. Xo'sh, o'rtog'im ham uy qilgandir o'ziga. И birinchi joy ketdi. Biz kreativ rejimdamiz hozir. Mana, do'stlar, zo'r eshik, haqiqiy eshik. Xo'sh, bu yoqqa ovqat, movqat, ovqatlarni olib olamiz. Ana qani? FIFO. Uy, uzr, do'stlar. Voy. Vattam yerdan chiqib ketib qoldi. And what the hell? Qani u nima do'stlar? FIFA anitdi. Voy ahmoq. Manga necha marta aytdim, ha? Ha, do'stlar, o'zi ham keldi, mana uyida turibdi. FIFA, eshitib ol ikkita qulog'ing bilan. Garang qulog'ing bilan eshitib ol. Biza kreativni olamiz, tushundingmi? Bu taklifing yo'qmi? Bu qanaqadir ish qilganimi? Ish qilganim? Yo'q, hozir emas, rahmat. Xo'p, Kechirasan-u, lekin uyimni yangilashim kerak, eski ketdi. Xo'p. Qanday uyimni? Uyimni qishloqidan olib oldim-ku. Oynadan qarang. Qani oyna? Ey. Ey, orqangdagi oyna. Katta to'rt burchak. Oo, Sevgilim. Do'stim. Sevgidan kuygancha bo'ri jim o'tir. Mana shu yerga, do'stlar, katta oyna qilamiz. YouTube'dan kuygan bloger jim o'tir. Shu yerga, do'stlar, katta oyna qilamiz mana. Вот это так. Вот. Oy, sandiqqa mana bu narsalarni solib qo'yamiz. Non, bu, u. Xo'p, do'stlar. Xo'sh, do'stlar, videoga like obuna bosib qo'yinglar. Bu video sal zerikarli bo'ldi, lekin keyingi video dahshat zo'r bo'ladi, do'stlar. Xo'p, mana o'tiribman, telefon zaryadkasi ham 42 bo'lib ketib qolibdi. Xo'p. Bizga ozgina damagina o'tiraychi. O'rtog'imiz. Uyimda kim, uyim orqasida kimdir. FIFA, sendan kutmadim. Mol, o'rtog'im emassan, tur yo'qol. Do'stim, kechir. O! Tavba yo'q. Abdurahmon. Пошёл. Tushundingmi? Uyimni tuzatib berasan. Keyin kelaman men. Tur yo'qol. Surib yo'lin. Men senga aytdim. Portlatmagin deb, mol. Ko'rdinglarmi, shunga o'rtoqlar bilan kreativda o'ynab bo'lmaydi. Tez-tez ko'ray, bo'lmasa videodan chiqib ketasan, ey. Keyingi qismda mana shunaqa narsa qilamiz-da. Qishloqdan ketib qoldim. Do'stim yoqmardi. Nima deysan? Do'stlar, unga vaqt beraman. Agar uyimni tuzatmasa, aytgancha sandig'im portlab ketmabdimi? Narsalar qolib ketmabdimi? Voy, bu buncha narsalaring ko'p. Tegma! Qanisan? Bu yerda Uyimni yo'q qilgan sani yaramas, los. Qishloqqa to'g'rilab berasan, men san yerga yetaman, qani mer? Ey, mer. FIFAni qishloqdan haydash kerak. Nima, o'zingni haydash kerak. Nega? Man ketdim. Nimani aytdingiz? Ha, yer yo'q qilgandim. Nima? Sizdan kutmadim, mer, lekin, do'stlar. Ertagacha muhlat. Mana shu uxlamasdan qurib chiqadi yoki men ertaga qishloqdan ketaman, do'stlar. Hozir ana bitta eski uyga borib, kvartiraga olgan uyimni. O'zi mana shu deydi mani, do'stlar, eski uyim. Bu yoqqa bitta dona факел qo'yamiz va o'zimiz uxlaymiz, do'stlar. Mana, vau, qanday uxlash maza. Xo'sh, do'stlar, qani u nima qilayotgan ekan? Uyimni remont qilyaptimi yoki dangasaliga qo'yaptimi? Men unga aytdim, do'stlar, bo'lmasa portlatma dedim. Yo'q, baribir portlatdi. It. Житель bechara narsak-mi? FIFA, tuzatib olsammi? Qani, bitta uyimga. Seni uying juda ham eskirib ketgan. Xursand qilaman seni евроремонт bilan. Yo'q, menga евроремонт kerak emas. Uyimni qanaqa remont qilgan bo'lsam, xuddi shunaqa qilib ber. Yaxshi, do'stlar, sanam portlab ketmabdi, faqat mana shu yeri o'zi. Xo'sh. Tez-tez qurasanmi yoki men ketaman? Hozir, hozir. Yo'q, men ketaman, xayr. Hazillashdim, bo'pti. Sizlar videoga like va obuna bosib qo'yinglar. Qayoqqa? Chunki men хотя бы 100 ta bo'lsa ham obunachi yig'ishim kerak. Хотя бы sizlardan Do'stim, qayoqqa? iltimos, 20 ta qilib beringlar obunachilarni.